Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz Photoshop bo'yicha amaliy ishlarni bajarish, ya'ni yangi hujjatlarni o'zgartirish, tahrirlash va ular ustida amallarni bajarishni ko'rib chiqamiz. Bu mavzu bo'yicha va bu amaliy mashg'ulotni kompyuter grafikasi fanidan amaliy mashg'ulot o'qituvchisi Уврайимов С bilan olib boradi. Demak, Photoshop bo'yicha bugungi kunda 3-darsimiz hisoblanadi bu. Demak, hozir biz aynan Photoshop bo'yicha amaliy ishlarni, ya'ni haqiqiy amaliy ishlarni bajarishga kirishamiz. Demak, bu uchun biz o'zimizga zarur bo'lgan obyekt tanlab olamiz. Obyektimiz nima bo'lishi mumkin deylik. Mana bu ko'rinishdagi obyektni olamiz. Obyektni joylashtirib olganimizdan so'ng biz birinchi qiladigan ishimiz obyektlarni yaqinlashtirish va ishlash tezligini oshirish uchun, sifatini oshirish uchun ayrim amallarni ko'rib chiqamiz. Bu uchun birinchi qiladigan ishimiz belgilangan obyektni yaqinlashtirish va uzoqlashtirish, ya'ni masshtabирование deyiladi, ya'ni masshtablashtirishni ko'rib chiqamiz. Bu uchun birinchi eng oddiy amal, ya'ni klaviaturadan Alt tugmasini bosgan holda sichqonchadagi g'ildirak, ya'ni g'ildirakni oldin tomonga harakatlantirsak yaqinlashtiradi va orqa tomonga harakatlantirsak uzoqlashtiradi, ya'ni uzoqlashtirib yaqinlashtirish funksiyasi hisoblanadi. Eslab qoling, Alt tugmasi bilan bosilgan holatda. Va undan tashqari Ctrl probelni bossak, e'tibor bering, Ctrl probelni bossak, ya'ni yaqinlashtirish hosil bo'ladi. Ctrl bilan probelni bosib turgan holatda obyektni yaqinlashtirib olishimiz mumkin. Undan tashqari Ctrl Alt probelni bossak, uzoqlashtirish funksiyasi hosil bo'ladi. Ya'ni uzoqlashtirib olishimiz mumkin. Ya'ni bu klaviaturalar kombinatsiyasi hisoblanadi, ya'ni ish tezligini oshirish uchun. Bundan tashqari Alt probelni bosganimizda aynan shuni yaqinlashtirib ko'rsatib berish mumkin. Ko'rdingiz, ya'ni mana yaqinlashtirib ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari eng oddiy usulimiz yana hisoblanadi. Klaviaturalarda Z tugmasini bossak, mana bu ko'rinishdagi lupa hosil bo'ladi. Bu bilan uzoqlashtirishimiz yoki yuqori tomonda mana e'tibor bering, plyusni bosib yaqinlashtirib olishimiz mumkin. Va bundan ham eng oddiy usul mana bu yerdan lupani tanlab olamiz va yaqinlashtirib uzoqlashtirib olishimiz mumkin. Agarda biz Alt tugmasini bosadigan bo'lsak, funksiya o'zgarishi mumkin. E'tibor bering, Altni bosib tursak uzoqlashtiradi va Altni qo'yib yuborsak yaqinlashtirish funksiyasi hosil bo'ladi. Altni bosamiz, uzoqlashadi. Bu ishlash tezligini oshirish uchun zarur bo'ladi bizga. Endi aynan obyektimizni o'zini ko'rish, ya'ni u bilan ishlash uchun yana boshqa metodlarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni obyektimizni har xil tomon, ya'ni o'ng, chap tomonlarga harakatlanishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga zarur bo'ladi aynan probelni bosgan holatda barmoqchani hosil qilishimiz mumkin. E'tibor bering, probelni bosganimizda barmoqcha hosil bo'ladi. Dedik, yaqinlashtirib olamiz obyektimizni, probelni bosamiz va uni xohlagan tomonimizga harakatlantirib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu bilan bundan tashqari yana funksiyalarimiz bor. Ctrlni bosganimizda e'tibor bering, Ctrlni bosib mishkani, ya'ni sichqonchani g'ildiragini orqa tomonga harakatlantirsak, obyektimiz gorizontal yo'nalish bo'yicha o'ngga harakatlanadi. Agar oldiga harakatlantiradigan bo'lsak, obyektimiz chap tomonga harakatlanishi mumkin. Undan tashqari yana ko'rishimiz mumkinki, mana bu tomondan sal qiyin bo'lgan, ya'ni tepaga pastga harakatlantirish imkoniyatlari bor. Buni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Yana eng oddiy usulimiz va tez usulimiz hisoblanadi. Obyektimizni uzoqlashtirib olamiz. Eng oddiy usulimiz hisoblanadi, ya'ni klaviaturadan H tugmasini bosadigan bo'lsak, demakki barmoq hosil bo'ladi. Bu bilan ishlash tezligini oshirishimiz va sifatini oshirishimiz mumkin. Ya'ni bu bilan ishlarimizni tezligi oshib boradi. Bundan tashqari endi asosiy ishga o'tamiz, ya'ni mana bu yerda instrumentlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi instrumentimiz bu strelka hisoblanadi, ya'ni yo'nalishni ko'rsatish, перемещение. Biron bir obyektni bir joydan ikkinchi joyga ko'chishini ko'rsatadi, ya'ni ko'chiruvchi obyekt hisoblanadi.
Demak, buni tanlab olishda ikkita yo'li bor. Aynan panel instrumentlarini o'zidan tanlab olish mumkin yoki klaviaturada V tugmasini bosib buni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, deylik, bizda barmoq turibdi va V ni bosganimizda sirasi aynan tezlik bilan перемещение funksiyasi tanlab olinadi. Bundan tashqari bizga hozir zarur bo'lgan, ya'ni bu funksiyani ko'rishimiz uchun alohida oyna hosil qilib olamiz. Deylik, ator formatida yoki ator formati bo'laversin, ator formatida olamiz va bu yerga 3 ta rasmni olamiz. Bizga zarur bo'ladi 3 ta rasm. E'tibor bering, mana rasmlar hosil bo'ldi. Buni hozircha harakatlantirib olishimiz mumkin xohlagan tomonimizga, o'zimiz xohlaganimizcha va har doim esingizda bo'lsin, mana bu tugmani bosishdan chiqmasligi, ya'ni enter. Bundan tashqari yana qolgan rasmlarni ham joylashtirib olamiz. Rasmlarni joylashtirib oldik. Rasmlar bilan ishlash yo'llarini ko'rib chiqamiz. Bu yerda nimalarga e'tibor berishimiz kerak asosan bular bilan ishlashda. Ya'ni qanday metodlardan foydalanganimiz ma'qul hisoblanadi. Demak, ko'rishimiz mumkin bu yerda 3 ta rasmimiz hosil bo'ldi. E'tibor bering, har doim avtovыбор и показать управление элементами, ya'ni elementlarni boshqarishni ko'rsatuvchi belgi hisoblanadi. Deylik, biz ya'ni перемещение funksiyasi orqali obyektlarni tanlab olishimiz kerak. Agarda biz avtovыборni olib tashlaydigan bo'lsak, e'tibor bering, avtovыборni olib tashlaydigan bo'lsak, obyektlarni belgilay olmasligimiz mumkin. Faqatgina bitta obyekt ustida amallar bajarishimiz mumkin bo'lib qoladi. Buning uchun ikkinchi obyektga o'tishimiz uchun e'tibor bering, mana bu yerda qatlamlar ko'rsatilgan mana. Har bittasi o'z navbati bilan ko'rsatilgan, ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi obyekt. Aynan obyektlarni almashtirish vaqtida mana bu qatlamlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Yoki da e'tibor bering, mana bu rasmlarning joyini o'zgartirishim ham mumkin. Mana bu ko'rinishda o'zgartir rasmlarning joyi yoki buni tepa tomonga o'zgartirishim mumkin, ya'ni ustki qatlamga chiqishi mumkin. Yoki buni joyiga qaytarib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni rasmlar o'zgardi. Oxirgi tomonimizda fon qoldi. Bundan tashqari avtovыборni olib tashlab, avtovыбор yoqilgan bo'lsa, mana bu tarzda tez va sifatli belgilab olishimiz mumkin obyektlarimizni. Tezlik bilan ishlash tezligi ortishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari показать управление элементов, ya'ni elementlarni ko'rsatuvchi belgini yoqib qo'yish va yoqmasligini ko'rib o'tamiz. Ya'ni bu yerda e'tibor bering, mana hozir bizda показать управление элементов turgan paytida mana boshqarish elementlari, ya'ni ko'rsatkichlari ko'rsatilgan bo'ladi. Agarda buni olib tashlaydigan bo'lsak, mana bu yerda bu funksiya yoqilmagan bo'ladi. Ya'ni yo'q, ko'ra olmasligimiz mumkin va bizda ishlash paytimizda barcha qiyinchiliklarni yuzaga keltirishi mumkin. Bundan tashqari biz obyektlarni o'chirib yuborsak, deylik, obyektni o'chirib tashladik. Mana bu va buni orqaga qaytarishga zarurat paydo bo'ldi. Orqaga qaytarish zarurat paydo bo'lgandan so'ng oddiy funksiya, ya'ni Ctrl Z ni bossak, faqatgina bitta obyektimizni qaytarib beradi. Yoki agarda funksiyalarni, ya'ni klaviaturalar kombinatsiyasidan foydalanadigan bo'lsak, Ctrl Alt Z qilsak, barcha jarayonlarni orqaga qaytarib beradi. Eslab qoling, Ctrl Z bir marta orqaga qaytaradi. Alt Ctrl Z bo'lsa, barcha bajarilgan ishlarni orqaga qaytarib beradi. Ya'ni tiklab berish mumkin. Yana undan tashqari ko'rishimiz mumkin, istoriyadan ham bilib olishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, удалить слой. Ko'rdingiz, barchasini o'chirib beradi yoki qaytarib joyiga tushirib beradi. Yoki mana transformirование ko'rsatishimiz mumkin. Harakatlanishlarni. Mana buni o'chirib tashlaymiz va yana qaytarib olishimiz mumkin. Mana bu knopkani bossak, ya'ni o'sha yo'nalish belgisini bossak, o'z joyiga, o'z holatiga qaytadi. Bundan tashqari
yana shularni ko'rishimiz mumkinki, bu yerda obyektlarni o'chirib tashlaymiz. Faqatgina bitta obyektni olib qolamiz. Obyektni markazga olib chiqamiz. Markazga olib chiqqandan so'ng e'tibor bering, obyektimiz shu holatda turibdi. Agar biz uni har tomondan, ya'ni bir xil o'lchamda o'zgartirish, ya'ni kattalashtirish yoki kichraytirish zarur bo'lib qolsa, shift tugmasini bosamiz va sichqonchani chap tomonini bosgan holda harakatlantiramiz. E'tibor bering, bir xil o'lchamda harakatlanyapti, ya'ni bitta burchak tomonidan. Agarda biz Alt Shift tugmasini bosadigan bo'lsak, kattalashtirish, ya'ni yiriklashish markazdan boshlanadi. E'tibor bering. Buni Corel darslarda ham ko'rib chiqqanmiz. Aynan Photoshopda ham shu kabi imkoniyatlar bor. Mana markazdan kattalashtirib yoki kichraytirib olish mumkin. Bundan tashqari biz obyektimizni boshqa tomonlarga, ya'ni o'zgartirib olmoqchi bo'lsak, masalan, o'ng tomonga yoki chap tomonga harakatlarni, ya'ni yo'nalishlarni o'zgartirmoqchi bo'lsak, mana bu funksiyadan foydalanishimiz mumkin. Demak, e'tibor bering, mana bu har doim ishlashdan oldin e'tibor bering, avto vibr va показать управление elementi yoqiq bo'lishi kerak, ya'ni yoqilgan bo'lishi kerak. Mana bu ko'rinishda orientir olamiz va mana bu belgi hosil bo'ladi. Belgi hosil bo'lgandan so'ng o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni obyekt holatini. Bundan tashqari yana bir yo'li bor. Bu yerda obyektni o'zgartirishni deylik. Agarda biz mana bu ko'rinishda elementni chiqarib olib, shiftni bosgan holatda aylantiradigan bo'lsak, faqatgina 15 gradusdan obyektimiz harakatlanishi mumkin. E'tibor bering, 90 gradus faqat 15 gradusdan ortib boradi. Oxiri 360 gradusga kelib to'xtatishimiz mumkin. Undan tashqari yana shularni ko'rishimiz mumkinki, endi obyekt ustida aniq vazifalarni bajarishga ko'rib o'tamiz. E'tibor bering, har doim показать управление элементов va avtovibr yoqilgan bo'lishi kerak. Bundan tashqari mana bu holatda obyekt belgilab olingandan so'ng sichqonchani o'ng tomonini bosamiz va mana bu yerda e'tibor bering, bir qancha imkoniyatlar kelib chiqyapti. Ya'ni masshtabирование boya ko'rib chiqqanimizdek obyektimizni kattalashtirish yoki kichraytirish hisoblanadi. Bundan tashqari поворот, ya'ni obyektimizni har tomonga aylantirib olishimiz imkoniyatlari bu yerda ham bor, ya'ni obyekt bilan har xil usullar asosida ishlash hisoblanadi. Bundan tashqari mana bu yerda naklon bor. Naklon orqali qanday amallarni bajarishimiz mumkin? E'tibor bering, mana bu yerga mishkani olib kelganimizda obyekt yoniga obyektimizni har xil tomonga o'zgartirib olishimiz mumkin. Mana bu imkoniyatlar qanday imkoniyatlarni berishi mumkin? Ya'ni obyektimizni har xil ko'rinishda harakatlantirishi mumkin. Ya'ni shaklini o'zgartirishga yordam beradi. Yoki yana qaytadan sinab ko'ramiz. Biron bir predmet ustiga o'sha obyektimizni mana e'tibor bering, yotqizib berishi mumkin, ya'ni joylashtirib berishi mumkin bu funksiya. Bundan tashqari bu yerda yana elementlarimiz bor. Har doim e'tibor bering, mana bu to'rtburchakning ustiga sichqonchani chap tomonini bir marta bosasiz, mana bu shakl hosil bo'ladi va undan so'ng e'tibor bering, yuqori qismda ham o'zgarishlar hosil bo'ladi. Undan keyin mishkani o'ng tomonini bossak, mana bu imkoniyatlar hosil bo'ladi. Va yana navbatdagi instrumentimiz perspektiva. Perspektiva nima? Ya'ni perspektiva orqali biz obyektimizni naklon funksiyasi kabi harakatlantirib olishimiz mumkin. Ya'ni obyekt shaklini o'zgartiradi. Har xil shakllarda ko'rsatishimiz mumkin. Mana bu ko'rinishga ham olib kelish mumkin, ko'rdingiz? Aynan shu tomonlardan, ya'ni perspektiv funksiyasi orqali obyektni o'z holiga qaytaramiz va yana belgilab olamizda navbatdagisini ko'rib o'tishimiz mumkin. Искажение. Искажение orqali biz obyektni, ya'ni shakllarni o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni har xil ko'rinishlar bo'yicha. Ya'ni naklonga o'xshab ketadi bu obyektimizni ishlatilishi. Biron bir predmet ustiga ikkinchi predmetni joylashtirish paytida juda ham qo'l keladigan funksiya hisoblanadi. Bundan tashqari davomini ko'ramiz, ya'ni bu yerda
mavjud imkoniyatlarni. Deformatsiya nima uchun kerak? Deformatsiya biron bir obyektni shaklini o'zgartirish, ya'ni o'z nomidan ham ma'lum, formasini o'zgartirishda foydalanadi. Deylik, mana shu obyektdan bayroq yasashimiz mumkin. E'tibor bering, mana bu nuqtalar asosida buni bajarishimiz mumkin. Mana bu markazdan ham har xil tomonga o'zgartirib olishimiz mumkin shaklimizni, holatini. Deylik, shu ko'rinishda amalga oshirish mumkin deformatsiya funksiyasini. Bundan tashqari yana obyektni tanlab olamiz. Bu yerda qanday funksiyalar borligini. Pоворот, ya'ni 180 gradusga obyektni o'zgartirish yoki soat yo'nalishi bo'yicha 90 gradusga, soat yo'nalishiga qarshi 90 gradusga o'zgartirish mumkin. Masalan, ko'rishingiz mumkin, mana bu soat yo'nalishiga qarshi harakatlandi. Qolgan funksiyalar ham shu kabi, ya'ni amalga oshadi. Ya'ni отразить по горизонталу, ya'ni gorizontal holatda ko'rsatish. Obyektimizni, ya'ni bizga ko'rinadigan tomoni o'zgaradi. Mana bu yerda yana boshqa funksiya bor, uni davomida uni ham ko'rib chiqamiz. Отразить по вертикалу, ya'ni vertikal yo'nalish bo'yicha bizga obyekt o'z holatida ko'rinib boradi. Bundan tashqari yana bundan ham aniqroq va qiziqroq vazifani bajarishga harakat qilamiz. Buning uchun mana bu yerda obyekt tayyor qilib qo'ygan edik, shuni ko'rib chiqamiz. Buning uchun aynan mana bu rasmlarni tayyorlab qo'ydim, ya'ni rasmga olingan qo'l telefoni. Aynan buning ustki qismiga iPhone telefonining menyusini joylashtirishga harakat qilamiz. E'tibor bering, menyu hosil bo'ldi. Buni joylashtirishda nimadan foydalanamiz? Obyektni tanlab olamiz. Tanlab olgandan so'ng sichqonchani o'ng tomonini bosamiz. Bu yerda sichqonchani o'ng tomonini bosganimizdan so'ng искажение funksiyasini tanlab olamiz, ya'ni искажениeni tanlab olgandan so'ng mana bu burchakdagi to'rt burchaklardan foydalanamiz. Demak, mana bu yerda galochkani bosib qo'yamiz, obyektimiz joylashdi. Agar mana bu, ya'ni atrofdagi to'rtburchak xalaqit berayotgan bo'lsa, mana buni olib tashlashimiz mumkin. E'tibor bering, показать управление элементами yo'q bo'ldi. Endi obyektni ya'ni belgilab olamiz va negadir orqa fonda berilgan rasm xiraligi uchun bu juda ham tiniq ko'rinyapti. Bu uchun nima qilamiz? Birinchi qiladigan ishimiz, obyektimizni belgilab olamiz va mana bu yerda e'tibor bering, prozrachность bor. Prozrachность bo'lgandan so'ng uni ya'ni kamaytirib boramiz. Aynan bizni ortga qismga qo'ygan rasmimizga moslashtirish uchun. Haqiqatga yaqin bo'lish uchun aynan bajargan amalimiz. Ya'ni e'tibor berganingizdek, rasm o'z holatiga keldi. Ya'ni biz yana ham aniqroq joylashtirish mumkin. Bu uchun ozgina vaqt kerak hisoblanadi. Obyektni joylashtirib olamiz va e'tibor bering, oddiy telefon ustida iPhonening menyularini joylashtirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni oddiy aytganda iPhone'ga aylantirib qo'yishimiz mumkin rasm holatida. Bundan tashqari, mana bu yerda yana bir element bor. Mana bu qulf aynan ortki tomondagi qatlamimizni ishlashga yo'l bermasligi mumkin. Buni olib tashlash uchun mana bu ko'rinishda korzinka, ya'ni yashik tomonga olib boramiz va qo'yib yuboramiz. E'tibor bering va mana bu yerda o'zgarish bo'ladi. Ya'ni ortki tomondagi obyekt ko'rinishi mumkin. Demak, navbatdagi yana bir amaliy ishni bajarib ko'ramiz. Buning uchun bizga mana bu kabi rasm zarur bo'ladi. Mana bu rasmni e'tibor bering, ko'rinishi ya'ni telefonda rasmga olingan va buni biz
chiqarmoqchimiz, ya'ni sifatlarni o'zgartirib chop etish uchun harakat qilamiz. Bu uchun birinchi belgilab olamiz obyektimizni va uni sifatini to'g'rilashga harakat qilamiz. Bu uchun Ctrl plus L tugmasini bossak, mana bu funksiya hosil bo'ladi. Ya'ni yorqinligini orttirib olib borishimiz mumkin rasmimizni. Rasmimizni yorqinlashtirib olgandan so'ng OK tugmasini bosamiz va boya aytib o'tgandek, mana bu yerda boshqa elementlar ko'rinmayapti, e'tibor bering. Bu uchun показать управление elementini qilamiz va mana bu yerni tanlab olib obyektimizni 90 gradusga aylantirib olamiz. Demak, shiftni bosgan holatda aylantirib olishimiz mumkin. Va buni o'lchamlarini kichraytiramiz. Shiftni bosgan holatda. Ya'ni obyektimiz kichraygan holatga keldi. Endi buni joylashtirib olgandan so'ng mana bu galochkani bosib qo'yamiz va obyekt tayyor bo'ldi. Imkon qadar yaqinlashtirib olishga harakat qilamiz, aniqlik bo'lishi uchun. Va undan so'ng yana перемещение funksiyasidan foydalanamiz, instrumentidan. Obyektimizni tanlab olamiz va mana bu yerda sichqonchaning chap tomonini bosamiz va bu yerdan tanlab oladigan funksiyamiz deformatsiya bo'ladi. Ya'ni deformatsiyani tanlab olamiz. Deformatsiyani tanlab olganimizdan so'ng deformatsiya orqali obyektimizning shaklini o'zgartiramiz. Ya'ni bu orqali chop etish mumkin bo'lishi kerak. Ya'ni chop etish imkoniyatini berish kerak. Buning uchun mana bu yerdagi nuqtalardan foydalanib olamiz. Va obyektimizni kerakli holga keltirib olgandan so'ng mana buni bosamiz. E'tibor bering, ortki tomonda oq fon bo'lganligi uchun bu ko'rinmayapti. Buning uchun nima qilamiz? Obyektimizni kesib olamiz. Va enter tugmasini bosamiz. Obyekt qisman tayyor bo'ldi. Va mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, kamchiliklar bor. Aynan o'sha kamchiliklarni xuddi shu ko'rsatib o'tganimdek показать управление элементini, ya'ni mana bu funksiyalardan foydalangan holda o'zgartirib olishimiz mumkin deformatsiya qilish orqali. Demak, yo'qotishimiz mumkin bu kamchiliklarni. Va aynan endi bu rasmimizni chop etishimiz ham mumkin. Agarda buni aniqligidan yoki sifatidan, yorqinligidan biron bir kamchilik bo'lsa, uni ham to'g'rilab olishimiz mumkin mana bu funksiya orqali. Ana endi bu rasmimizni chop etishimiz mumkin. Undan tashqari biron bir telefon orqali olingan rasmlarni to'g'rilab olishimiz mumkin, to'g'ri burchak holatiga keltirib va uni chop etishni ko'rib chiqishimiz mumkin bu orqali. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi va uyda imkon qadar biz bajargan amaliy mashg'ulotlarni bajarib ko'rishga harakat qiling. Demak, bu yerda birinchi qiladigan ishimiz
telefoningizni rasmga oling va internetdan iPhone yoki boshqa biron bir telefon menyusini olib, internetdan saqlab olib, aynan o'sha biz foydalangan funksiyalardan, ya'ni искажение funksiyasidan foydalaning va biron bir matnli rasmni Photoshop orqali deformatsiya qilib chop etish imkoniyatini beruvchi biron bir hujjatga aylantirishga harakat qilib ko'ring. Demak, sizga uyga vazifa ikkita bo'ldi, ya'ni birinchisi deformatsiya funksiyasi, ikkinchisi искажение funksiyasidan foydalanish. Va biz aytib o'tgan dars davomida masshtab, ya'ni masshtabирование funksiyalaridan foydalanish, ya'ni klaviaturalar kombinatsiyasi orqali yaqinlashtirish, uzoqlashtirish va yana shunga o'xshash boshqa bir qator funksiyalarni aytib o'tdik, ularni ham ko'rib chiqishingiz talab etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi.